Oyi, charchadingizmi? Yo'q, charchamadim, bolam. Otangga o'xshaysan, a? Otang ham shunaqa aqlsiz, o'ziga o'xshagan anqov savollarni beradi. Ey, Voy, Yamanqov. Assalomu alaykum. Uydamidingiz, dadasi? Dadam uyda desang bo'lmaydimi? Ha, uyda deb aytsa gapirolmasding-da, ha? Yo'q, dadasi, endi sizdan boshqa kimni misol qilay, dadasi? Gapirganimni bilmay qolaman. Qo'ysangchi, ko'p gapirma, ovqat qil bor. Oh, men ham o'qib kelyapti, men ham uxlasamchi, dadasi. Qornim tatalab ketdi. Bu dunyoda faqat siz ishlaysiz, a? Bugun ertalabdan uyda bo'lgan bo'lsangiz, o'zingiz biror narsa pishirib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Ko'p gapirma, tur. Oyi, menga nima olib keldingiz? Ha? Nima yeysan, bolajonim? Chaqirtikani yeysanmi? Men hech nima demadim-ku. Dibon ko'rchi. Bor, bozorlikni ichkariga olib kirib ovqat pishirish kerak. Ey, Hozir. bolaxon. O'zi belim og'riyapti, mana belim ham og'riyapti. Ah, hozir ovqat qilishim kerak yana. O'ynab keldim-ku bozorda. Ha? Hozir chiqaman. Kiyimimni almashtirib ovqat qilishim kerak. Hammasi o'zimga qolgan. Ay. Voy, buncha cho'g' ekanmi? Mana cho'g' ekanmi? Hozir solib ko'raman. Bozor yaxshi bo'lmadimi deyman, ha? Dada, oyim bildingizmi? Приём larni ishlatilar-yu. Ishondingizmi shunga? Ey, приём? Bozor yaxshi bo'lgan kuni har kuni shunaqa qiladilar. Yo'q, ey. Ha, Shunaqa degin. shunaqa. Men buni xafa bo'ldimi deb o'ylab, Yo'q, e. sen shoshmay tur. Xo'p. Bir yo'lini qilaman. Xo'p. Ey! Ana, oyim ham qo'lga tushdilar. Bu yerga nimaga keldingiz, dadasi? Ha, endi keldim. Nimaga keldingiz? Seyf shu yerda ekan-da. Bermayman, dadasi, pulimni. Pulim o'zimniki. Xo'p. Ay, o. Huh. To'g'ri, seni puling. Men senga hech narsa demayapman-ku. Shunchaki pulingni ko'rdim. Abrasangiz ham bermayman. Ay, seni pulingni menga nima keragi bor? O'zim mashinada taksi qilaman, yaxshi pul ishlayman. Lekin men senga bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Yo'q, bormayman. Yolg'onni avrash uchun, ha? Yo'q. Men bilan yur. Yo'q, ovqat qilishim kerak. Boring, bormayman. Keyin qilasan ovqatingni. Yur, qolgin. Qo'lingizni oling, dadasi. Voy, Hozir shundoq. mana. Shundoq cho'ntagimga qo'lingizni tiqib pullarimni olasiz. Ay, yo'q, Har safar yo'q. shu. Unaqa emas, xotin. Avramang, ishonmayman Menga baribir. seni puling kerak emas. Nima ko'rsatmoqchisiz? Har doim aldaysiz. Kerak, Baribir kerak. ishonmayman. Ha. Ko'zingni yum, ko'zingni yum. Voy, o'zimni xonam-ku, dadasi. Ay, ko'zingni yum. Ha, xo'p, bo'pti mana. Qo'lingizni bering. Ke. Voy. Ketma Ay, yana. ko'zingni yum, ko'zingni yum. Ha? Ha, nima, dadasi? Ana. Ko'zingni ochmay tur. Hop. Ana. Kutyapman. Ha? Hozir, xotin. Hozir Nima, shoshilmay. dadasi? Tamam. Ha? Nima ekan, dadasi? Endi och ko'zingni. Ha? Mana, ko'rdingmi? Shu globus sovg'a qilmoqchimisiz? Qanaqa globus? Esing joyidami seni? Mana bu Tailandni ko'ryapsanmi? Mana bu Tailandni. Men seni mana shu yerga aylantirishga olib bormoqchiman-da, xotin.